Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Hammanglarning mush vaqtda xayrlik bo'lsin. Aziz ko'ruvchilar, tuvanda diqqatinglar bugungi xabarlar programmasining tafsilotida bo'lsin. Birleşken Devletler Teşkilatı'nın baş katibi Antoni Guterres Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissar Michel Bachelet'ning Sharq Turkistonga qarata ishonarlik darajada ziyorat ilib berishi kerakligining qat'iy ishkanligini bildirgan. Guterres mundaq degan: "Bu ziyorat Xitoyning manfaati uchundir. Agar Xitoy kishilar ularni ayblagandek ishlarni qilmaganligiga ishonsa, Ali Komissarning ishonarlik bir ziyoratda bo'lishiga yo'l qo'yishi Xitoyning manfaati uchun bo'ladi. Bu ziyoratning bo'lishi uchun qo'limizdan kelganini qilamiz. Agar ziyorat amalga oshmasa, Ali Komissar uningga berilgan vazifaga uyg'un qaror beradi." Guterres bu so'zlarni 18 fevral Germaniyaning Myunxen shahrida o'tkazilgan Myunxen bexatarlik yig'inida yig'in riyosatchisi bosh elchi Wolfgang Ishingerning savoliga qarata aytgan. Guterresning bu so'zlarni Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissariyati ishxonasi Uyg'urlarning vaziyati haqida tayyorlagan dokladini e'lon qilishni kechiktirish bilan ayblanayotgan bir vaqtda aytishi diqqat qo'zg'agan. Kişilik Hukuk Ali Komissariyati ishxonasining bayonotchisi yaqinda matbuotlarga qilgan so'zida dokladning oxirgi shaklining ko'zdan kechirayotganligini bildirgan, lekin qachon e'lon qilinadiganligini aytmagan edi. Guterres bu oyning boshlari Beijing qishliq olimpiyaning ochilish murosimiga qatnashish uchun Beijingga borganda Xitoy rahbari Xi Jinping va tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan ko'rishgan. Guterresning bayonotchisi uning Xitoy rahbarlaridan Bacheletning Sharq Turkistonda ishonarlik darajada ziyoratda bo'lishiga yo'l qo'yishni talab qilganligini bildirgan edi. U 18 fevral Myunxendagi yig'inda yana mundaq degan: "Mening Xitoy doiralariga aytganlarim ham oshkor deydiganlarim shu. Xinjiangda kishilik huquqi cho'qim to'liq hurmat qilinishi kerak. Biroq kishilik huquqi to'liq hurmat qilib qolmay, siyosatning kimlikka, jumladan osonliq millatlarning madaniyat, diniy kimligiga hurmat qilishiga cho'qim kafolatlik qilinishi kerak. Shuning bilan bir vaqtda bu butun jamiyatning bir parchasi bo'lish fursatiga ega bo'lishi lozim." Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqun Aysa boshchiligidagi qurultay hay'ati 2 oyning 16 kunidan 18 kunigacha Janva shahridagi Birleşken Devletler Teşkilatı'da 3 kunlik ziyoratda bu Birleşken Devletler Teşkilatı'ning rahbarlari, har qaysi davlatlarning diplomatlari bilan keng doirada uchirish ilib borgan va ularga Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk Ali Komissari Michel Bachelet xonimning Sharq Turkistonga ziyorat ilib berish masalasi to'g'risida Dunyo Uyg'ur qurultiyining taklif fikrlarini yetkazgan. Shundaqla Uyg'ur sud kollegiyasining hukmnomasining va Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi masalasining 2 oyning 28 kunidan 4 oyning 2 kunigacha Janvada o'tkaziladigan Birleşken Devletler Teşkilatı Kişilik Hukuk kengashining 49 navbatlik yig'inida kun tartibga qo'yilishini talab qilgan edi. Birleşken Devletler Teşkilatı Maarif, Fen ve Medeniyet Teşkilatı UNESCO 2000 yılı 21 fevral gününü Dünya Ana Til Günü qilib bekitgan edi. Bu munosabat bilan 21 fevral kuni chet eldagi Uyg'ur tashkilotlari, Uyg'ur maktablari va Uyg'ur jamoatlari ona tilimizni qo'g'dab qilish mazmuni qilingan turli shakldagi faoliyatlarni uyushtirish orqali bu kunni xotirladi. Dunyo Uyg'ur qurultiyi bugun Dunyo Ona Til kunida Uyg'urcha amala yozig'ini ijod qilib ro'yobga chiqargan Uyg'ur va chet ellik mutaxassislar bilan vatan ichida jiddiy yo'qolish xavfiga duch kelayotgan Uyg'ur til yozig'ini qo'g'dab qilish asosiy tema qilingan muhokama yig'ini o'tkazgan. Uyg'ur akademiyasi ba'zi davlatlardagi Uyg'ur muarifchilar bilan maxsus suhbatlar uyushtirgan edi. Uyg'ur Akademiyasi 21 fevral Dunyo Ona Til kuni munosabati bilan maxsus bayonot e'lon qilib, har qaysi davlatlarda Uyg'ur ona tili o'qitishi uchun pedagoglarni tartib xizmat qilayotgan ona til fidoilarimizning Ona Til kunini qizg'in tabriklash bilan birga ularga alohida rahmat etdi. Uyg'ur Akademiyasining bayonotida mundaq deyilgan: "Aziz qarindoshlar, til millat demakdir. Bu notidan aytganda Uyg'ur demak Uyg'ur tili demakdir. Uyg'ur tili Uyg'urning qalbi, aqli va ruhi, shundaqla ajdodlar bilan avlodlar o'ttirsidagi bir ko'rikdir. Şoňa Uyg'ur tili Xitoy hokimiyatining asosli yo'qotish nishoni bo'lib kelgan. Navbatda ona tilimiz mayli vatanda bo'lsin, mayli muhojiratda bo'lsin, og'ir krizisga duch kelmoqda. Bu bo'hronlik mezgilda Uyg'ur tilini so'yish va qo'g'dash har bir Uyg'urning bosh tortib bo'lmaydigan vazifasi deb qaraymiz. Uyg'ur tilini to'g'ri qo'llanish, adabiy meroslarimizga varislik qilish va yosh avlodlarga Uyg'ur til yozig'ini o'rgatish orqali Uyg'ur tilini qo'g'dash nishoniga yetalaymiz. Muhojiratdagi qarindoshlarning Uyg'ur tilimizni qo'g'dash va varislik qilishdan iborat shonliq ham jafoliq xizmatni oila, maktab va jamiyat hayotimizning muhim bir qismiga aylantirishini umid qilamiz. 2019 yılı qisqa muddat Sharq Turkistondagi jazo lagerida yetib, lagerdan chiqqandan keyin Amerikaga qochib kelgan bir sobiq Xitoy lager tutquni Amerika taratqularga jazo lagerlarida Uyg'urlar uchrayotgan zulmlarni oshkorlagan. U tashqi dunyoga chiqib, jazo lagerlarida yuz berayotgan vahshiyliklarni oshkorlagan sanoqli Xitoy shohidlarining biridir. Buning oldida Sharq Turkistonda bir mezgil vazifa o'tagan bir sobiq Xitoy saqchisi Londonda ochilgan Uyg'ur sud kollegiyasida Uyg'urlar uchrayotgan vahshiyliklarni oshkorlab guvohlik bergan.
Bu hodisa g'arb matbuotlarida intayin zo'r qo'lg'uli paydo qilgan edi. Amerikadagi ko'rish vaqti torining xabar qilishicha, Jiang Yuan ismli bu lager tutquni Amerikadagi Falun Gongchilarning Buyuk Iro gazeti va Yangi tongliklar televiziya kanalida o'zining 2019-yili Sharq Turkistonda tutqun qilinib, 35 kun atalmış qayta tarbiyalash lagerida yetish jarayonida ko'rgan va beshidan kechirganlarini oshkorlagan. 12 yoshida oilasi bilan Sharq Turkistonga ko'chib kelgan Jiang Yuanning aytishicha, lagerdagilar hayvondek muomalaga uchraydi ekan va majburiy emgakka selinadi ekan. Kuzatuvchilar uning guvohligi Uyg'ur, qozoq lager shohidlari oshkorlagan ahvollar bilan aynan ekanligini. Buning lagerlarda sodir bo'layotgan qo'rqinchli jinoyatlarga doir dalillarni texmo kuchaytirganligini bildirgan. Jiang Yuanning aytishicha, Sharq Turkistonda hozirmi lagerlar qurilayotgan bo'lib, lager qurilishi Xitoy savdogarlariga huddiga beriladi ekan. Ammo qurilishda Uyg'ur ishchilar ishlab, ish haqqini soqchilar oladi ekan. O lagerda ayollarga majburiy hormonlik dori ichirilib, hayzining to'xtatadiganligi, hammasining chechi tushirilib, uningdan yolg'oncha yasab xalqaroga eksport qilinadiganligi. Tutqunlarning ko'pincha lager ichidagi zavodda ishlaydiganligi va har kuni tutqunlarning partiyaga sodiq bo'lish to'g'risida mingisi yo'yiladiganligini bildirgan. Xitoy doiralarining Sharq Turkistondagi koni mahallalarni o'zgartirish nomida ilib borgan an'anaviy Uyg'ur mahallalarni chiqib binolashtirish va aholilarni tarqoqlashtirish harakati davom qilmoqda. Xitoy doiralarining oshkorlashicha, Sharq Turkistonda 2021-yildan 2025-yilgacha 870 ming tutunga chetishliq 5761 koni mahalla o'zgartiriladi ekan. Xinjiang gazetining 18 fevral bergan xabarida bu yilning o'zida shahar bozorlardagi 1373 koni mahalla va rayonning o'zgartiriladiganligi. Buningdan 203.900 tutunning erishadiganligi bildirilgan. Biroq kishilik huquq tashkilotlari va chet el tadqiqotchilarining aytishicha, Xitoyning Sharq Turkistondagi atalmış koni mahallarni o'zgartirish qurilishi uning Sharq Turkistondagi madaniyat qirg'inchiligining bir parchasi ekan. Xitoyning maqsadi bu orqali Uyg'ur aholilarini tarqoqlashtirish, ularning an'anaviy milliy turmush shakli va jamiyat qurilmasini pojlab, ularni texnik mudofaasiz qo'yish ekan. Atalmış Uyg'ur Abdunum rayonlik o'rtoq uy va shahar qurilishi nazoratining noziri Li Hongbin Xinjiang gazetiga qilgan so'zida, koni mahallarni o'zgartirishda tarixdan qolib qolgan masalalar ko'p. Ziddiyat va qiyinchiliklari nurg'un koni mahallaning oldin bartaraf qilinadiganligini aytgan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy hukumatı 2017-yili boshlangan cho'ng tutqun bilan bir vaqtda atalmış Uyg'ur Abdunum rayonlik koni mahallarni o'zgartirish xizmat komiteti qurgan. Shundaqli koni mahalla rayonlarning umumyuzlik o'zgarishining yetakchi fikri. Koni mahalla rayonlarni o'zgartirish qurilish loyihasi qatorliq hujjatlarni tushirib, aholisi cho'ng tutqunda g'oyib bo'lgan nurg'un Uyg'ur mahallalarni o'zgartirish nomida cheqib tashlagan. Xitoy taratqullarining bildirishicha, 2021-yili Sharq Turkistonda 1714 koni mahalla va rayon o'zgartirilgan bo'lib, bu 231500 tutunga chetilgan. Xitoy mamlakatlik siyosiy kengashining yuqori darajalik bir amaldori atalmış Xinjiangning xalqaro obrazini qo'g'dashda chet eldagi Xitoy muhojirlarining aktiv rol o'ynashini talab qilgan. Bu Xitoy amaldorining aytishicha, chet eldagi muhojirlar aktiv ovoz qo'shib, Xinjiang hikoyasini yaxshi so'zlashi, Xinjiangning taraqqiyoti va uning uzun muddatli amilligi uchun foydali xalqaro jamoat fikri shakllantirish uchun tirishchilik ko'rsatish kerak ekan. Ma'lum bo'lishicha, bu chaqiriqni Xitoy mamlakatlik siyosiy kengashining doimiy a'zosi, Hong Kong, Oman, Tayvan muhojirlar komitetining raisi Chu Yuanping mazkur komitetining 16 fevral Beijingga chaqirgan axborot yig'inida aytgan. Kuzatuvchilarning qarashicha, Chu Yuanpingning so'zi Xitoyning g'arb jamoat fikri va siyosiy yo'llarining Uyg'urlarga texmo ko'p ko'ngil bo'lishi, texmo ko'p hukumat va parlamentlarning Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qilishini to'sish uchun g'arbdagi Xitoy muhojirlar tashkilotlarini texmo aktiv harakatlantirganligini ko'rsatdi ekan. Yig'inda Chu Yuanping keyingi qadamda chet eldagi Xitoy muhojirlarini texmo aktiv safarbar qilib va ularning rolini texmo to'liq joriy qildirib, ular orqali Xitoy va Xinjiangning xalqaro obrazini qo'g'dashni qo'llashimiz kerak degan. Xitoy xabarlari torining oshkorlashicha, Chu Yuanping muxbirlarga yana Hong Kong, Omin, Tayvan muhojirlar komitetining Xitoy Amerika strategiyalik raqobat orqa ko'rinishida Xinjiangga munosabatli qilgan xizmatlarini tanishtirgan. Biroq u hozirgacha konkret qanday xizmatlarni qilganligini va buningdan keyin Xitoy muhojirlarini qo'zg'ashda yana qanday ishlarni qiladiganligini tilga olmagan. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasida diqqatingizga sundiq. Keyin qitimliq programmamizni ko'rishaylik. Ko'rishga omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh. Erkinlik yolida sudek aktı bizning